Hammaga assalomu alaykum, xayrli kech azizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Bugun juda ham issiq bo'ldi. Boyagi xizmatdan keyin shunaqangi yomon boshim og'rib qoldi. Hal hamon mana chakalarim bilan og'riyapti. O'rtoqlar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Haqiqatan juda ham issiq bo'yapti. Ha, mana biz yana kiyimlarni almashtirib, sal nafasini rostlab, kechki xizmatga yo'l oldik. Esimdan chiqib qopti bugun, xudo xolasa kechki payt 8 dan keyin Ashxobod parkida diydor ko'rishamiz o'rtoqlar. Kayfiyatlarni ko'tarib, mazza qilib, raqsga tushib, eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlarimni sizlarga yetib beraman. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Sizlar bilan diydor ko'rishganimdan juda ham xursandman. Bugun eng sara eng yaxshi qo'shiqlarimni sizlarga taqdim etaman. Qani ketdik. Ko'z yoshim